Sizlarga jami 10 ta rasm ko'rsataman, kimligini topishinglar kerak bo'ladi. Birinchisi. Blogermi? Men tanimayman. Subyektiv emasmi? Subyektiv, ha. Ikki qo'limga. Ergashev, Bahodir. Botirali, Botirali, ha. Botiran Ergashev. Tanimagan Ha, top. tanimayman. Umar Eshmurodov, Okey. Voy, uni ismi. Hojimat Hojimat Erkin. Erkin. Ha. Bilgan. Keyingisi. Bunyodkor. Manga ayting, men aytay keyin. Yo, tanimayman. Hamrobekov, Hamroybek. Okey. To'g'ri aytdi. O, Abdulla Avloniymi? I didn't know I was this stupid. I'm sorry. Azizbek Amonov, Manga ayting, keyin men aytay, siz bilasiz. Ha, Что-то вроде Hoji Akbar, Hoji Akbar. Alijanov, Alijanov. Ha. O'xshayapti. Bo'ldimi? Bo'ldimi? Ha, yetdimmi deyman. Sizlarga rahmat.